Odam bolasi har kuni 3 ta imtihondan o'tar ekan. Birinchisi, har kuni umri qisqarib borar ekan. Bundan ham ajoyibi, puli qisqarsa, moli qisqarsa hisob-kitob qilar ekan, lekin umri qisqarganiga hisob-kitob qilmas ekan. Vaholanki ketgan pul qaytishi mumkin, lekin ketgan umr hech qachon qaytmas ekan. Ikkinchisi, inson har kuni Alloh taolo bergan rizqini yeydi, lekin bu yegan rizqi harom bo'lsa azob bo'ladi. Agar halol bo'lsa hisob-kitob bo'ladi. Qiyomatda bunga qanday hisob-kitob qilinishligini parvo qilmas ekan. Yeb yotaverar ekan bu dunyoda. Haloldan yeyish kerak ekan faqat. Uchinchisi, inson har kuni bu dunyodan bir kunlik uzoqlashar ekan, oxiratga bir kunlik yaqinlashar ekan. Va ketgan dunyoga hasrat qilar ekan, lekin yaqinlashayotganiga parvo qilmas ekan. Vaholanki yaqinlashib bir kun kuni bitib o'lgandan keyin rohatda bo'ladimi, azobda bo'ladimi, buni ham parvo qilmas ekan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam shunga duo qilganlardir. Ey Alloh, bizni g'am tashvishimizni faqatgina dunyo qilib qo'ymagin deganlar.